assalomu alaykum qadrli jonajon ruhiy rivojda bo'lgan sevimlilarim sizlar bilan kelajak insonlari akademiyasi art intuitsiya 3 bitiruvchisi nargiza islomova mana men bugundan boshlab faxr va g'urur bilan ayta olamanki bugundan boshlab masofadan diagnostika qiluvchi konsultant maqomiga ega bo'ldim buning uchun men avvalambor beminnat sevgiga to'la bilimlarini bizdan ayamasdan bergan ustozim talya xalabaga minnatdorchilik bildiraman rahmat ustoz bizni shu darajaga olib chiqa olganingiz uchun bizga bergan beminnat bilimlaringiz uchun bizni o'quvchilaringiz emas aslida farzandlaringizdek qabul qila olganingiz uchun sizda sizdan minnatdormiz sizga cheksiz hurmatdaman bilasizmi azizlarim men bu kursga kelgunimga qadar o'z oldimga bir necha maqsadlarni qo'yib olgandim ya'ni bu kursdan nimalar kutyapman va bu kursdan nimalar ola olaman bilasizmi hozir faxr bilan iftixor bilan g'urur bilan aytishim mumkinki men oldimga qo'ygan barcha maqsadlarimga erisha oldim men o'zimning hayotimning yaratuvchisi ekanligimga atrofim to'la mo'jiza ekanligiga men shu mo'jizalarni boshqara olishimga voqelikni boshqarish o'z qo'limizda ekanligiga barcha narsalarga oson yengil erkin va tez erishish mumkin ekanligiga ruhiy rivoj bizni yanada ulg'aytirishiga ulg'ayganimiz rivojlanganimiz sari hayotimizdagi hamma narsa sevgiga aylanishiga amin bo'ldim hozir men baxtliman barcha narsaga egaman bilasizmi men hozir insonlarni ko'rmay turib masofadan bemalol ular haqidagi barcha bloklari ularni sog'lomsizliklarini aniqlay olaman ularga yordam bera olaman men buning uchun kelajak insonlar akademiyasi asoschisi ustozimiz taly xalabaga minnatdorchilik bildiraman men bugun shu unvonga sazovor bo'la olganim barchasi meni orzularim va meni o'z hayotimga kirita olgan investitsiyam avvallari o'ylardim nima uchun ba'zi insonlarda hamma narsa oson nima uchun bizda qiyin deb endi tushunib yetdim faqatgina orzu maqsad qilib o'tirishni o'zi yetarli emas ekan orzu qiling maqsad qiling harakat qiling qilin, natijasi albatta bo'ladi o'zingizni hayotingizga investitsiya kiriting bilimlar olishdan to'xtab qolmang bu dunyo cheksiz atrofimiz borliq esa bizga qo'l ochib kutib turibdi ya'ni bizdan harakat evaziga esa yuqori yuqori marralar azizlarim men g'olib bo'ldim sizlar ham g'olib bo'ldingiz bo'la olasiz ishonaman mening ruhimning asosiy tanlovi bu insonlarga yordam berish ekanligini anglab yetdim hozir men barcha insonlarda faqat sevgini mehrni yaxshilikni ko'ra olyapman bu borliqda hamma narsa bizni o'y fikrlarimizga bog'liq ekanligini biz nimani xohlasak shu narsani amalga oshira olishimiz mumkin ekanligini anglab yetdim ishonasizlarmi hozir men orzu qilgan barcha narsaga egaman yana davom etyapman men to'xtab qolmadim endi talilaa ustozimning tabiblik kursiga ham o'zim uchun investitsiya kiritdim bilasizlarmi men ishonaman siz uddalaysiz men ishonaman biz uddalaymiz bizni ruhimiz buyuk maqsadlar bilan kelgan men bu bilimlar uchun ustozimga minnatdorchilik bildiraman barcha barchasi o'z qo'limizda atrofda mo'jiza kutmang mo'jiza sizsiz atrofdan sevgi kutmang sevgi sizning ichingizda mo'jiza sevgi barchasini yarata olasiz